Assalomu alaykum, hurmatli aziz tomosha TV obunachilarim, do'stlar, qadrdonlar, aka uka, opa singillar, meni kanalimni kuzatib borayotgan jamiki yaxshi insonlar. Men sizlarni kirib kelayotgan 2020 yil bilan o'z nomimdan hamda oila a'zolarim nomidan tabriklayman. Yangi yil hammamizga baxt, omad, quvonch olib kelsin. Eski 2019 yilda erisha olmagan yutuqlarimizga kirib kelayotgan 2020 yilda orzu niyatlarimizga Alloh taoloni o'zi yetkazdirsin ilohim. Barchangizga tinchlik, omonlik, oilaviy baxt, kelgusi ishlaringizda rivoj tilayman. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Dasturxonimiz to'kin sochin bo'lsin. Hammamizni ro'zg'orimizga Alloh taolo barakotini bersin. Yangi yil sizlar uchun yanada qiziqarli va foydali videoroliklar bo'ladi. Xudo xolasa, hammalaringizni kirib kelayotgan 2020 yil bilan tabriklab qolaman do'stlar. Hamisha xursandchilik sizlarni tark etmasin. Oilaviy baxt sizlarga tilab qolgan holatda chet elda safarda yurgan do'stlarimiz bo'lsa, xudo xolasa oila a'zolarining yoniga yorug' yuz bilan xotirjamchilikda yetib borishlaringizga tilakdoshiman. Bayramlaringiz bilan do'stlar.